Yuqori maktab o'quvchilari yo'lak bo'ylab gaplashib ketishardi. Oxirgi darsda qiziq bir narsani payqab qolishdi. Bir-birlaridan so'ray boshlashdi. Nega darslarda Alloh haqida gaplashishmaydi? Ayniqsa aniq fanlarda. Koinot haqida xuddi Alloh mavjud bo'lmagandek gaplashishadi. Xuddi koinot o'zidan o'zi yaralgandek. Nega yaratuvchimiz haqida gaplashmaymiz? Ular bir javobga to'xtalishdi. O'sha payti buyuk bir alloma yashab o'tgan. U kishi ham islom tomonlama, ham aniq fanlar tomonlama kuchli edi. Shu darajada aqlli ediki, unga laqab ham qo'yishgandi. Badiuz zamon, ya'ni o'z davrining noyob kishisi. Talabalar Badiuz zamon Said Nursi darsiga qatnasha boshlashdi. Kelishlari bilan shunday deyishdi: Alloh haqida gapirib bering. Ustozlar darsda Alloh haqida gapirishmaydi. Badiuz zamon talabalarga maktabga bormanglar demadi. Aksincha, u ularni ko'proq aniq fanlarni o'rganishga undadi. Ularga yuzlanib dedi: Koinotga quloq soling. O'qituvchingizga emas. Agar qunt bilan o'rganilsa, tabiiy fanlarning o'zi Allohning buyukligi haqida so'zlaydi va unga yetaklaydi. So'ngra u talabalarga aniq fanlarning ba'zi jihatlarini butunlay boshqa nuqtadan tushuntirdi. Biologiya, kimyo, fizika, matematika, ilm fanning har bir turi Allohga yetkazadi. Qanday? Masalan, dori olish uchun dorixonaga bordingiz. Ichkariga kirar ekansiz, rastalarning bir tartibda turganini ko'rasiz. Dorilar ham chiroyli tartibda terib qo'yilgan bo'ladi. Lekin atrofda hech kim yo'q. Shunday desak to'g'ri bo'larmidi? Hech kim yo'q bo'lsa, demak dorilar o'zidan o'zi paydo bo'lib qolibdimi? Yo'q albatta. Aniq hisob-kitoblar, dorilarning joylashuvi, ichkaridagi tartib aqlli dorishunosning mahoratiga ishora qiladi. Dunyoyimiz ham xuddi shunday. Ulkan dorixona. Atrofimizdagi millionlab o'simlik va hayvonlar har bir dorining tarkibidir. Demak, dunyo dorixonaga o'xshaydi. Dorixona dorishunosga ishora qilgani kabi farmatsevtika hamda tibbiyot sohalari yerning o'zi buyuk tibbiyot olami ekanini ko'rsatadi. Shuningdek, u har narsani bilguvchi va o'ta rahmdil dorishunosga ishora qiladi. Bu Allohdir. Aniq fanlarning kimyo va biologiya fanida qanday qilib har bir element, har bir hujayra va har bir meva nozik tartibda joylashtirilgani hamda qolgan narsalarning eng kichik detallari ham ilmiy yondashuv talab qilishini o'rganamiz. Bu narsalar aslida Allohning ilmi va qudratini ko'rsatadi. Chunki tartib va aniq hisob-kitob faqatgina ilm orqali erishiladi. Yoki masalan bir kun katta korxonani ko'rib qoldingiz. Korxonaga oddiy ip tolasi material sifatida keladi. Natijada esa har xil kiyim, futbolka hamda yuqori sifatli mahsulotlar chiqadi. Bularning ortida juda ko'p ilm va mahorat egasi turibdi. Dunyoyimiz ham ulkan korxona kabidir. Materiallar va tolalar kabi kichik moddalar birlashib ko'plab tirik jonzotlar vujudga keladi. Kiyim-kechak kabi emas, balki et va suyakdan iborat jonzotlar paydo bo'ladi. Korxona kabi mukammal mahsulotlar to'xtovsiz ishlab chiqariladi. Minglab mevalar va sabzavotlarni o'stirgan tuproq ham korxonaga o'xshaydi. Har bir daraxt ham minglab meva yetishtiruvchi korxonadir. Tovuqlar tuxum zavodi, sigir va qo'y esa sut va o'g'it ishlab chiqaradi. Asalarilar asal ishlab chiqaradi. Ipak qurti ipak ishlab chiqaruvchi zavod. Demak, koinotga muhandislik va maktabdagi boshqa fanlar tomonidan qarar ekanmiz, xuddi korxonadek ishlovchi tizimni ko'ramiz. Demak, har bir narsani ortida o'z sohibi bor. Buyuk qudrat egasi bo'lgan Alloh. Ulkan omborga kirib qoldingiz. Millionlab mahsulotlar bir tekis joylashtirilganini ko'rasiz. Hammasi bo'limlarga ajratilib nazorat qilinadi. Bu holat ushbu joyni tashkil qilgan ilmli shaxsga ishora qiladi. Omborxonaning javobgar boshqaruvchisi bor dersiz. Dunyoyimiz ham omborxona kabidir. Barcha oziq-ovqatlar tizimli ravishda joylashgan va saqlanadi. Xuddi ziyofat uchun maxsus bezatilgan va mehmonlarni kutayotgan dasturxonga o'xshaydi. Qish mavsumida qish mavsumiga xos mevalar bo'ladi. Ularni omborlardan olamiz. Yoz mavsumida esa yozda pishadigan mevalar paydo bo'ladi va odamlarga tarqatiladi. Tinimsiz nazorat, saqlash va yetkazib berish jarayonlari.
uzoq mashg'ulotlar orqali o'rganiladi. Xuddi oziq-ovqat muhandisligi, ombor boshqaruvi kabi. Bularning hammasi dunyo tizimining ortida buyuk zot borligini bildiradi. U Alloh. Bir kun katta harbiy armiyaga duch keldingiz. U shu darajada kattaki, xuddi dunyodagi barcha askarlar shu yerda to'plangandek. Ularning ko'p sonligiga qaramay, armiyadagi tartib va intizomga to'liq amal qilinadi. Bundan tashqari, bu qo'shinda 300 dan ortiq millatlar bor. Hammasining o'z milliy taomlari tayyorlangan, kiyimlari ham har bir millatning iqlimiga qarab ajratilgan. Har bir xalq o'z ehtiyojiga ko'ra ta'lim oladi. Har bir millatning xizmat vaqti, iste'fo vaqti har xil. Ba'zilari 6 oy xizmat o'taydi, boshqalari esa 3 yillab xizmat qiladi. Ularning hammalari hech qanday chalkashliklarsiz muntazam nazorat qilinadi. Har biriga maxsus bir tizim berilgan va u ishlamoqda. Bu darajadagi katta boshqaruv va intizom buning ortida turgan tajribali boshqaruvchiga ishora qiladi, to'g'rimi? Dunyomiz ham ulkan bir harbiy qo'shinga o'xshaydi. Chunki barcha o'simliklar va hayvon turlari buyuk harbiy qo'shinning turli yo'nalishlari kabidir. Sherlardan lochinlargacha, kitlardan chumolilargacha hammalari qo'shinning turli askarlaridir. Bu qo'shinda millionlab turdagi bo'linmalar borligiga qaramay, ularning kiyimlari, yeguliklari, xizmatlari hamda umumiy harakatlari hammalarida har xil. Na aralashib ketmaydi, na bir-birini takrorlamaydi. Masalan, sherning libosi boshqacha, tipratikanning libosi boshqacha, asalarning ham libosi boshqacha, kitning ham libosi boshqacha. Har birining dunyoga kirib kelish va chiqib ketish vaqtlari boshqa-boshqa. Toshbaqalar 100 yil umr ko'radi. Kapalaklar esa bir kungina umr ko'radi. Harbiy bilimlarga ega bo'lgan har kishi tartibni saqlash qanchalar qiyinligini tushunadi. Koinotga mana shu nigoh bilan qarab, mahluqotlarning ortida turgan ilmli va qudratli boshqaruvchi, ya'ni Allohni taniydi. Masalan, tunda osmonga qaraysiz. Shahardagi chiroqlarning bir yusinda harakatini ko'rasiz. Xuddi dron shouga o'xshaydi. Ko'plab chiroqlar birgalikda yonib shaharni yoritmoqda. Ushbu holatda hech bir shubhasiz tungi chiroqlarni boshqarib turgan o'z ishini ustasi borligini anglaysiz. Aslida bundan ham ajabtovur bir narsa bizni kutmoqda. Osmondagi ulkan yulduzlar xuddi shaharni yoritadigan chiroqlar misoliga o'xshaydi. Ular birgalikda harakatlanadi hamda tunni yoritadi. Ularning elektr quvvati tugab qolmaydi. Ushbu yulduzlar dronlardan ancha farqli. Ular ulkan shaklga va strukturaga ega. Yer sharimizdan million marotaba katta bo'lib, bir necha barobar tezroq aylanishadi. Shunga qaramay, ular bir tartibda harakatlanishadi, xato qilishmaydi, to'xtab ham qolishmaydi. Elektr muhandisligi yoki astronomiyani o'qiyotgan kishi yulduzlarning osmon tizimini boshqarib turishini tushunadi. Shuningdek, Allohning borligini anglaydi. Tasavvur qiling, qo'lingizga juda qalin kitob tushib qoldi. Ammo u oddiy kitob emas, u tartib bilan yozilgan. Kitobdagi harflar juda kichkina. Undan tashqari qalam bilan yozilgan har so'zning buyuk hikmati bor. Bunday vaziyatda muallif bu kitobni qanday e'tibor bilan yozganini anglaysiz. Yozuvchining qanchalik ilmli yozuvchi va xattot ekanini o'ylaysiz. Boshqa tomondan qarasak, koinot buyuk bir kitobga o'xshaydi. Yer esa bir sahifa xolos. Undagi har bir jonzotlar esa turli kichik kitoblar kabidir. Har bir daraxt bir so'z kabi, har bir urug' kitob xulosasidek, oddiy urug' tarkibidagi DNK daraxt strukturasi ma'lumotlarini o'zida saqlashi buning isbotidir. Boshqacha qilib aytsak, koinotning kitobida mukammal uyg'unlik mavjud. Maktabda o'tiladigan fanlar, masalan, falsafa, grammatika, adabiyot, husn xat va aniq fanlar butun koinotning aslida buyuk kitob ekanini va muallifning buyukligini ko'rsatadi. Bir necha ilmiy tomonlama keltirilgan namunalar kabi barcha ilm doiralari Allohga yetaklovchi ilm manbalaridir. Badiiy zamondan keltirilgan ushbu misollarni eshitgan barcha talabalar bu kishiga tashakkur aytishdi. Uylariga qaytishar ekan, barchalarning fikrlari butunlay o'zgargan edi. Biz ham shu talabalar kabi o'sha darsni eshitdik.
Shuni o'rgandikki, barcha ilmiy ma'ruzalar va fan tarmoqlari Allohni isbot qiluvchi buyuk dalillar ekan. Haqiqatda esa har bir narsa Allohni eslatadi. Ammo muhimi buni anglab yeta olishdir. Harflarni tartiblab ma'no keltirib chiqarishdir. Koinotga qarab Allohning buyukligini ko'ra olishdir. Ushbu video Risola-i Nur kitobining 7-qismidan ilhomlanildi. Qolgan qismlarni ham kuzatib borishni unutmang.